Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Siretten kigen yerimizden okşuluna devam ettiremiz. Mu'tehazatı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Haris ibn Umayr el-Azdini özlerinin mektubları bilen birge Şurahbil ibn Amr el-Ghassani'yi cönettiler. Elçi kılıp. Şurahbil ibn Amr el-Ghassani kim idi? Busra şehrine hakimiydi. O hakim Rumni padişası Kayser'ni tabisi bugün. Yani şunu itaati de bugün şehir buladı. Fa'avfeqahu ribatan. Şurahbil ibn Amr, yani hakim, Resulullah'ın elçisi Haris ibn Umayr'ni avfeqahu ribatan. Bağla koydu, arkalla bilen. Thumma qaddamahu fa'daraba unuqahu. Keyin uzunu aldığı kiltirip, yani çakırtırıp, boynuna vurdu, yani katıl kıldı. Padişah ve amirlerinin huzurunda şunaqangi elçi ve rasullarını öldürüşlik adeti bo'lmagan. Yani hiç kim elçini öldürmagan aslida. Kana fihi xatar, bunda ulkan xatar bor edi şu rasul ve elçilerge. Ne gidese eğer elçini öldüradigan bo'lsa hiç kim elçilik qilmay qo'yadi-ku. Ve ihanatun şadidatun lil mursil ve risale. Ve hani şu elçini jo'natuvchi ve yani şu elçinin kolundaki hatke cüdeyem kattık harlik var bunda. Mesela siz kimgedir elçi yönetseyiz kolundaki hatini hem alıp yırtıp deşip siz yönetken elçini hem öldürse bu siz için harliydi. Cüdeyem yamanlarsa bu. Kâne lâ budde min te'dîbi hâzel mu'tedî. Bana şu haddiden hoşken adamge adab bir koyuş şart edi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge bu haber yetkeç Busra şehrige koşun yönetişini irada kıldılar, hakladılar. Bu vakıya Hicri 8. yılda Cümadul evvel ayda idi. Adamlar tayyorgarlık görüştü, tecehhaza tayyorgarlık görüştü ve ular 3000 nefer idiler. Ularga Zayd ibn Harisani başlık kılıp tayyirlediler. Zayd ibn Harisani tanıyımız Resulullah evvelde onu oğul kılıp tutungan farzandlari bo'lgan, keyin bu hukm bekor qilingan islomda. Va huwa maula rasulillahi sollallohu alayhi vasallam. U Zayd ibn Haris, Harisa rasulullohning mavlosi bo'lgan, ya'ni ozod qilgan qullari bo'lgan. Qul bo'lib kelgan, keyin ozod qilganlardi. Va holanki qo'shimda muhojir va ansorlarning kattalari bor edi. Va ozod aytdilar: "Agar u musibatlansa, ya'ni Zayd ibn Harisaga biror narsa bo'lsa, Ja'far ibn Abu Talib odamlarning ustida bo'ladi." boshliq bo'ladi dedilar. Agar u ham musibatlansa, unga ham biror narsa, Ja'farga biror narsa bo'lsa, undan keyin Abdulloh ibn Ravoha dedilar. Demak, 3 kishini ketma-ket qilib tayinlab qo'ydilar. Falamma hadara khurujuhum, ularni ketishlari hozir bo'lgach, odamlar Rasulullohning amirlari bilan xayrlashdi, ularga salomlar yetkazishdi. Ularni oldilarida uzoq mashaqqatli safar bor edi. Ve şavkatli, şanşuhuratli düşman bağladı. Koşun yurdu. Hatta Ma'an degen joyga borib tüştüler. Ve musulmanlarga yetib bardı ki, şimdi haber, Hiraql Balqada Rumliklerden 100,000 kişi bilen turgan ekan. Ve onge yana Arab kabilelerden ko'pchilik cemaatler koşulibdi. Demek 100,000'den aşıp gitti bu degani. Şu sebep musulmanlar Ma'an'da İki keçe nime iş kılıçlarını oylab turdular. Yani nime iş kılamız, yuramız mı yok, başka iş kılamız mı? Demek düşman katıyken ucudayım. Ve ayet işte, Resulullah ki hat yazamız ve uzat ki düşmanımızın adadını, haberini veriyelik, veriyemiz de işte. 100,000'de, 3,000'de doğru ki vardı da hazır. 100,000'de denem kopular. Fe imme en yamuddene bir rical, ya ki uzat bizge, kişiler, erkekler bilen yana da yordam beradilar, yani qo'shimcha kuch jo'natadilar. Va imma ya'muruna bi amrihi fanamdi lahu. Yoki bizga biror ishni buyuradilar, biz uni bajaramiz. Ya'ni kiringlar desalar, mana shu 3000 kishi bilan ham kirib ketaveramiz deyshti. Va Abdulloh ibn Ravoha odamlarni shijoatlantirdi va aytdiki: "Ey qavm, Allohga qasamki, sizlar yomon ko'rayotgan narsa uni talab qilib chiqqan narsangiz o'zi aslida. Yani sizler ölümden korkuyapsizlar, ozu ölümü talep kılıp çıktılar ki şehadetini, şehit bölüşlüğünü talep kılıp çıktılar ki. وَمَا نُقَاتِلُ النَّاسَ بِعَدَدٍ İnsanlar bilen, son bilen biz cengimiyiz, yok ki kuvvet bilen,
yoki ko'pchilik bilan jang qilmaymiz. Biz mana shu Alloh taolo u bilan bizni ikrom qilgan din bilangina jang qilamiz, kurashamiz debdilar. Yuringlar, fa innama hiya ihdal husnayn. Bor yo'g'i u ikkita go'zal narsadan biridir. Yo g'alaba qozonamiz, yo shahid bo'lamiz. Dedilar, shunda insonlar yurishdi hammalari. 100 mingdan ortiq qo'shinga qarshi 3000 kishilik musulmonlar. فلما كانوا بتخوم البلقاء بلقانا bir chetiga yetib borgach musulmonlar laqiyatum aljumu min ar-rum wal arab ularga rumliklar va arablardan bo'lgan jamoatlar yo'liqdi va dushman yaqinlashdi wan hazal muslimuna ila qaryatin yuqalu laha mu'ta musulmonlar mu'ta deb nomlangan qishloq tomon burilishdi va insonlar yo'liqdan shu yerda va jang bo'ldi shu yerda Mu'ta degan yerda demak jang bo'lgan. Va Zayd ibn Harisa radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bayroqlari bilan jang qildi, hatto shahid qilindi. O'zotni har bir yerini nayza jarohatlagandi. Hamma joylari jarohatlanib yotgandi Zayd ibn Harisani. So'ngra uni bayroqni Ja'far oldi va u bilan jang qildi. Bayroq shunaqaki, bayroq qatta bo'lsa, musulmonlar shunga qarab to'planadi. Bayroq ko'tarilib turgan bo'lsa, demak, u qo'shin hali yengilmagan bo'ladi. Shuning uchun ham bayroqni ko'tarilib turishgan har doim, ana shu bilan jang qilishgan. Hatta ida arhaqahul qital, hatto endi jang u kishini og'irlashtirib qo'ygach, ya'ni Ja'far ibn Abu Talibni iqtahama an farasihi fa'aqaraha. Otidan tushdida uni so'yvardi otini. So'ngra jang qildi piyoda. va u zotni o'ng qo'llari kesilib ketdi. Fa akhadha ar-rayata bi yasarihi. Shunda bayroqni chap qo'llar bilan oldilar. Shunda chap qo'llarini ham kesib yuborishdi, kesildi, uzildi. Fa ihtadana ar-rayata bi adudayhi hatta qutila. Shunda u zot bayroqni ikkita yelkalari bilan qisib turdilar. Ya'ni shu kesilib ketgan qo'llaridan qolgan qismi bilan bayroqni ushlab turdilar, hatta qutila, hatto o'ldirildilar u zot ham. Va lahu 33 sana. U zot 33 yosh edi. Ja'far ibn Abu Talib. Musulmonlar o'z zotni ko'kslari va yelkalarida va old tomonlarida 90 ga yaqin jarohatni topishdi. Qilich bilan urilgan yoki nayza sanchilgan joylar hammasi o'z zotni old tomonlarida edi. Bu bilan nima demoqchilar? Ya'ni dushmanga hech ham orqa o'girmaganlar radhiyallohu anhu. Ja'far radhiyallohu anhu o'ldirilgach, Abdullah ibn Ravoha bayroqni oldi. va u bilan ildamladi va otidan tushdi va unga amaksini o'g'li oldiga keldi ya'ni yaqinlashdi. Qo'lida bi'azmin alayhi ba'du lahm bir suyak bor edi ustida azgina go'shtlari bor va aytdi: "Mana bu bilan belingni quvvatla" dedi. Ya'ni amaksini o'g'li go'sh beryapti Abdullah ibn Ravohaga. Fa innaka qad laqita fi ayyamika hadhihi ma laqita Sen mana shu kunlarda ko'radiganingni ko'rdinglar, qiynaldik mana shuni olginda belingni quvvatla dedi. U zot uni qo'llari bilan oldilar va og'zlariga azginasini soldilar. So'ngra qo'llaridan tashavordilar va qilichlarini olib ildamlab ketdilar va jang qilib hatto u kishi ham o'ldirildi Abdullah ibn Ravoha. Ya'ni shu qo'llardagi bir parcha go'shtni ham oxirgacha yeyishga sabr qilib o'tirishmabdi. Insonlar u kishidan keyin, ya'ni Abdullah ibn Ravohadan keyin Xolid ibn Validni amir qilishga kelishdi. Ya'ni Rasululloh sanagan 3 yil amir ham shahid bo'lib ketdi. Endi Xolid ibn Validni tanlashdi radhiyallohu anhu. U kishi bayroqni oldilar va dafa'al qawmu. Qavm difoga o'tdi, ya'ni himoyaga o'tdi. Shu qavma bo'lsa agar Xolid ibn Valid qavmni himoya qildilar. U zot shijoatli, hikmatli edi. Jang siyosatini biladigan odam edi. Fanhaza bil jaysh al-islami ila al-janub. Islomiy qo'shinni janub tomonga burib ketdi. Sekin pastga qarab chekinish tomon olib ketyaptilar Xolid ibn al-Valid. Va sahabal adu nahva shimal. Dushman bo'lsa shimol tomonga qarab sug'urilib chiqa boshladi maydondan. Tun kirdi va odamlar ketdi maydondan. Va ikkala tomon ham salomatlikni g'animat bildi. Bo'ldi, urushmaymiz deydi kechqurun ikkala tomon ham. Musulmonlar ham Rum tomon ham. Va ra'al maslahata fi adami at-taharrushi va mutaba'ati al-qitali. va Xolid ibn al-Valid dushmanga ro'baro' chiqmaslik, uni orqasidan quyillamaslikni foydali deb bildilar. Ya'ni ular ham ketdi,
musulmonlar ham o'zini yeriga ajralib oldi. Va tahayyaba rumul muslimin. Rum ham musulmonlardan qo'rqdi. Xolidni hikmati tufayli. Va taqa'su. Va o'zlarini tiydilar ular ham. Va musulmonlar ma'rakaga sho'ng'ib turgan paytlarida, ya'ni jangda qizib turgan paytlarida endi Madinada nima voqea sodir bo'lyapti? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashoblariga Madinada ana shu jangda nimalar voqea bo'layotganini, sodir bo'layotganini xabarni berib turardilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadi. Albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zaydni o'limini xabarni berdilar va Ja'farni va Ibn Ravohani xabarni berdilar o'lganini odamlarga. Qobla an yatiyahum xabar. Odamlarga xabar yetib kelishidan oldin, ya'ni shu voqea bo'lishi bilan Rasululloh masjidda turib aytib turganlar sallallohu alayhi vasallam. Aytdilarki, Zayd bayroqni oldi va u musibatlandi, ya'ni o'ldirildi. So'ngra uni Ja'far oldi, u ham musibatlandi. So'ngra uni Ibn Ravoha oldi, u ham musibatlandi. Dirdilarki, u ikki ko'zlaridan yosh oqib turardi. Oxir oqibat bayroqni Allohning qilichlaridan bo'lgan bir qilich oldi, ya'ni Xolid ibn Validni aytdilar. Hatta fatahallohu alayhim. Hatta Alloh taolo ularga fathni berdi, g'alabani berdi deb aytibdilar. Ja'far radhiyallohu anhu haqida Rasululloh mana bunday dedilar. Albatta Alloh taolo uni ikki qo'lini evaziga ikkita qanotni almashtirib berdi. U bilan jannatda qayerga istasa uchib yuradi dedilar. Shuning uchun ham Ja'far radhiyallohu anhu Ja'farut Tayyor deb laqablangan, ya'ni uchuvchi Ja'far degani, ya'ni ikki qanotli degani. Ikki qo'llaridan ayrildilar-ku jangda radhiyallohu anhu. Qo'shin Madina atrofiga yaqinlashgach, ya'ni musulmonlar qo'shini qaytib kelyapti orqaga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va musulmonlar ularni kutib olishdi va insonlar qo'shinga tuproq socha boshladi. Aytishardi, ey qochqoqlar, qo'rqoqlar deganga o'xshab, ya furror, farortum fi sabilillah, Allohning yo'lidan qochdinglar, deyishardi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lsalar, ular qochoq emas, balki ular karrordir, ya'ni qayta boruvchilardir, inshaalloh, dedilar. 100 ming kishilik qo'shinni oldida 3 ming kishini turib berishligini o'zi katta g'alaba hisoblanadi. Bo'lib ham u qo'shin qayta musulmonlarga hujum qilishga jur'at qila olmaganini o'zi katta g'alaba hisoblanadi. Ular ham orqaga qaytib ketdi-da, rumliklar ham. Va kelajakda albatta bular yana qaytib borib, rumliklar ustidan g'alaba qozonishadi. Ularni ham inshaalloh o'qiymiz. Bugunchalik shu yerda to'xtamiz. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.